Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti Kimyo fakulteti Noorganik kimyo kafedrasi dotsenti vazifasini bajaruvchisi Rahmonova Dilnoza Salamovnaman. Noorganik birikmalar kimyosi fani bo'yicha 1-kurs polimer va kompozitsion materiallar kimyosi yo'nalishi talabalariga kompleks birikmalar mavzusidan video ma'ruza darsini olib boraman. Ma'ruza rejasi: Verner nazariyasi, ligand, koordinatsion son, dentantlik tushunchalari, kompleks birikmalarning nomlanishi, IUPAC nomenklaturasi bilan tanishamiz. Kompleks birikmalar tarkibida biometallar va biologik faol ligandlar tutganligi sababli fanning turli sohalarida, sanoatda, qishloq xo'jaligida, tibbiyotda keng qo'llaniladi. Ma'lumki, dori sifatida tibbiyotda qo'llanilayotgan kimyoviy birikmalar orasida koordinatsion birikmalarning soni ortib bormoqda. Bundan tashqari, tirik organizmlarda metallarning ionlari kompleks birikma holida bo'ladi. Masalan, o'simliklardagi xlorofil magniyli kompleks bo'lsa, inson organizmidagi gemoglobin temirli kompleks hisoblanadi. B12 vitaminining tarkibi ham kobalt 3+ ning porfin bilan kompleksi hisoblanadi. Farmakologiyada cisplatin deb nomlangan cis-diamin dixloroplatina 2 kuchli onkologik preparat bo'lib, rak kasalliklarini davolashda keng qo'llaniladi. Hozirgi kunga qadar kompleks birikmalarga qator ta'riflar berilgan. Biz bu slaydda bu ta'riflar bilan tanishib chiqamiz. Komplekslar bitta atomining bir yoki bir nechta ion yoki molekulalar bilan koordinatsiyalashidan hosil bo'lgan birikmalardir. Bir yoki bir nechta sferalarni o'z ichiga olgan birikmalar kompleks birikmalar deb ataladi. Komplekslar bu ion va molekulalardan iborat bo'lib, markaziy atom va uning atrofida ligandlar joylashgan birikmalardir. Kompleks bu markaziy atom va qator ligandlar bilan o'ralgan birikmalardir. Kompleks birikmalar kristallarning tugunlarida komplekslar joylashgan, eritmada mustaqil mavjud bo'la oladigan birikmalardir. Alfred Verner tomonidan 1893-yilda kompleks birikmalar nazariyasi yaratildi. U quyidagi bandlardan iborat. Birinchi, ayrim elementlar o'zining asosiy valentliklaridan tashqari qo'shimcha valentliklarni namoyon qiladi. Ikkinchi, har qaysi element o'zining asosiy va qo'shimcha valentligini to'yintirishga intiladi. Uchinchi, markaziy atomning qo'shimcha valentligi fazoda ma'lum yo'nalishga ega bo'ladi. Bugun biz asosiy tushunchalardan markaziy atom, ligand, donor atom, koordinatsion sfera, dentantlik, koordinatsion son tushunchalariga to'xtalamiz. Kompleks birikmalarda markaziy o'rinni kompleks hosil qiluvchi egallaydi. Bu ko'pincha markaziy atom deb ataladi. Kompleks hosil qiluvchi atrofida ligandlar koordinatsiyaga uchraydi. Kompleks hosil qiluvchi va ligandlar kompleks birikmaning ichki sferasini tashkil etadi. Kompleks hosil qiluvchilar bo'sh atom orbitallari bilan juft elektronlarga akseptorlik qilgan holda kompleks birikmada markaziy o'rinni egallaydi. Kompleks hosil qiluvchilarga musbat zaryadlangan ionlar, neytral atom, metal mas, musbat oksidlanish darajasiga ega bo'lgan metal maslar hamda kamdan kam holatda manfiy oksidlanish darajasiga ega bo'lgan metal maslar kiradi. Markaziy ion atrofida joylashib, u bilan bog'langan molekulalar yoki unga nisbatan
qarama-qarshi zaryadlangan ionlar ligandlar yoki addentlar deb ataladi. Ligandlar kompleks hosil qiluvchiga to'g'ridan-to'g'ri bog'langan elektron juftlar donorlari hisoblanadi. Ligandlarga manfiy zaryadlangan oksida ligandlar hamda neytral qutbli molekulalar misol bo'ladi. Ligand tarkibiga bir yoki bir nechta taqsimlanmagan elektron juftlari bo'lgan atomlar kirishi mumkin. Agar bir juft taqsimlanmagan elektron jufti bo'lsa, monodentant ligand. Ikki juft taqsimlanmagan elektron jufti bo'lsa, bidentant ligand. 3 juft taqsimlanmagan elektron jufti bo'lsa, tridentant ligand deyiladi. Monodentant ligandlarga quyida misollar keltirilgan. Quyida esa kompleks birikmaning tuzilishi keltirilgan va bu yerda suv markaziy atom bilan monodentant holatda birikkan. Quyidagi slaydda bidentant ligandlarga misollar keltirilgan. Bidentant ligandlarga radanit ioni atsetat, oksalat, etilendiamin, asetil asetanat misol bo'ladi. Bidentant ligandlar markaziy atom bilan ikkita atomi orqali, ligandning ikkita atomi orqali bir koordinatsiyaga uchraydi. Shu sababli bu ligandlarga bidentant ligandlar deb ataladi. Polidentant ligandlarga quyida keltirilgan qator ligandlar misol bo'ladi. Asetil asetanat misol uchun bidentant ligandga misol bo'ladi. Oksalat esa bidentant ligandga misol bo'ladi. Dietilen triamin tridentant ligandga yoki etilendiamin tetraasetat heksadentant ligandlarga misol bo'ladi. Markaziy ion koordinatsion son bilan xarakterlanadi. Koordinatsion son markaziy ion bilan ligandlar orasidagi hosil bo'lgan sigma bog'lar soniga aytiladi. Markaziy atom koordinatsion soni ichki sfera tuzilishini belgilaydi va bu tuzilish ma'lum shakl va simmetriyali bo'ladi. Agar koordinatsion son 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, kompleksning fazoviy tuzilishi chiziqli bo'ladi va markaziy atomning gibridlanishi sp, dp, ds, p2, d2 bo'ladi. Koordinatsion son 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, molekula tuzilishi uchburchak yoki trigonal piramida hamda markaziy atomning gibridlanishi sp2, dp2, dsp, d2s, d3 ko'rinishda bo'ladi. Agar koordinatsion son 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa, molekulamizning tuzilishi x kvadrat yoki tetraeder bo'ladi. Markaziy atomning gibridlanishi esa dsp2, sp3 yoki sd3 bo'ladi. Koordinatsion son 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa, molekulaning tuzilishi oktaeder, markaziy atomning gibridlanishi d2sp3 yoki sp3d2 ko'rinishda bo'ladi. Koordinatsion son 2 ga teng bo'lgan kompleks birikmalar kam uchraydi. Bunday kompleks birikmalarni mis plus, mis 2 plus, kumush plus, oltin plus, simob 2 plus ionlari hosil qiladi. Quyida kompleksning fazoviy tuzilishi keltirilgan. Demak, fazoviy tuzilishi chiziqli hisoblanadi. Koordinatsion soni 3 ga teng bo'lgan kompleks birikmalar ham kam uchraydi. Asosan simob 2 plus hamda ba'zi platina guruhi metallarida bu koordinatsion birikmali 3 koordinatsion songa teng bo'lgan kompleks birikmalar uchraydi. Koordinatsion soni 4 ga teng bo'lgan kompleks birikmalar keng tarqalgan bu tetraeder va x kvadrat ko'rinishda bo'ladi. Koordinatsion soni 5 ga teng bo'lgan kompleks birikmalar ham 3D elementlarning kompleks birikmalarida uchraydi.
asosan kvadrat shaklidagi piramida ko'rinishi ko'proq, trigonal bipiramida shakli esa kamroq bo'ladi. Koordinatsion soni 6 ga teng bo'lgan kompleks birikmalar oraliq elementlarning kompleks orasida ko'p tarqalgan, ularning fazoviy tuzilishi oktaedr bo'ladi. Verner nazariyasigacha kompleks birikmalar rangi, muallif nomi yoki olingan joyi nomi bilan atalgan. Bu ko'pincha tarixiy kompleks birikmalarning tarixiy nomlanishi ham deb ataladi. Quyidagi kompleks birikmalarning tarixiy nomlanishi keltirilgan. Magnusning yashil tuzi, masalan, sariq qon tuzi, Reynike tuzi, Berlin zangorisi, Trumbul ko'ki va hokazolar. 1963-yildan boshlab kompleks birikmalarni IUPAC tomonidan tasdiqlangan nomenklatura bo'yicha nomlash taklif qilingan. Unga ko'ra quyida ligandlarning atamalari keltirilgan. Demak, ligandimiz manfiy zaryadlangan bo'lsa, quyidagicha nomlanadi. Agar ligandimiz neytral bo'ladigan bo'lsa, neytral molekulalar bo'lsa, unda quyidagicha nomlanishlar ko'rsatilgan. Ligandimiz musbat zaryadlangan bo'lsa, quyidagi nomlanishli bo'ladi. Endi kislota qoldiqlarida, masalan, ftarid, xlorid, sulfid, gidroksid, bu yerda id qo'shimchasi o'rniga o qo'shimchasi qo'shiladi. Shunda ftoro, xloro, tio, gidrokso, siano deb nomlanadi. Yoki suv molekulasi mana akva, ammiak molekulasi amin, CO molekulasi karbonil, NO esa nitrazil ko'rinishda nomlanadi. IUPAC bo'yicha nomlanganda ligandlar soni grek alifbosiga ko'ra nomlanadi. 1 bo'ladigan bo'lsa mono yoki qo'yilmasa ham bo'ladi, 2 bo'ladigan bo'lsa di, 3 bo'ladigan bo'lsa tri, 4 tetra, 5 penta, 6 geksa, 7 gepta. Murakkab ligandlarning soni esa bis, tris, tetrakis, pentakis ko'rinishda nomlanadi. Kompleks birikmalarni nomlashda kompleks birikmalarning ichki sferasini zaryadiga qarab nomlansa to'g'riroq bo'ladi. Kompleks birikmalar ichki sfera zaryadiga ko'ra 3 ta turga bo'linadi. Birinchisi neytral komplekslar, ikkinchisi kationli komplekslar, uchinchisi anionli komplekslar. Neytral komplekslarni nomlaganda dastlab ligand soni ko'rsatiladi, undan keyin ligand nomi, undan keyin markaziy atom nomi nomlanadi. Quyida misollar keltirilgan. Buni birinchi kompleksni nomlaydigan bo'lsak, tetra karbonil nikel deb nomlanadi. Ikkinchi kompleksimiz okta karbonil di kobalt deb nomlanadi. Uchinchi kompleksimiz geksaxloro di alyuminiy deb nomlanadi. Bu kompleksimiz esa trixloro, triamin, kobalt deb nomlanadi. Bunisi esa di nitro, tetra aqua, kobalt deb nomlanadi. Kationli komplekslar nomlanganda dastlab ligand soni, keyin ligand nomi, undan keyin markaziy atom nomi, markaziy atomning oksidlanish darajasi qavs ichida beriladi va kationning anioni nomlanadi. Quyida misollar keltirilgan, nomlab ko'ramiz. Demak, birinchi kompleksimiz diamin, kumush 1 gidroksid. Keyingisi geksaamin, kobalt 3, xlorid digidroksid deb nomlanadi. Bu kompleksimiz esa digidrokso, nonaamin, dixrom xlorid, xrom 3 xlorid deb nomlanadi. Bu kompleksimiz esa geksaamin, temir 2 xlorid deb nomlanadi. Penta aqua, karbonil
margnis 2 bramid deb nomlanadi. Anionli komplekslarni nomlashda dastlab anionning kationi, keyin ligand soni, undan keyin ligandning nomi, undan keyin markaziy atomning lotincha nomidagi qo'shimchasi o'rniga at qo'shimchasi qo'shilib nomi ko'rsatiladi hamda oksidlanish darajasi qo'shiladi. Qavs ichida yoziladi. Bunda demak, masalan, kumush bo'ladigan bo'lsa, markaziy atomimiz argentium, lotincha nomi argentium, qo'shimchasini olib tashlaydigan bo'lsak, argent at qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, argentat bo'ladi. Oltinni nomlaydigan bo'lsak, lotinchada aurum, qo'shimchasi o'rniga at qo'shimchasi qo'shilsa aurat, kuprum, kuprat, temir, ferrum, ferrat ko'rinishda nomlanadi. Quyidagi komplekslarni nomlab ko'ramiz. Demak, dastlab tashqi sfera nomlanadi. Kaliy, geksa, siyano, ferrat 3. Bunda natriy, di-siyano, argentat. Bunda kaliy, tetrayodo, merkurat 2. Kaliy, geksaxloro, platinat 4. Kaliy, pentabromo, amin, platinat 4 deb nomlanadi. Agar markaziy atom alkenlar bilan kompleks birikma hosil qilgan bo'lsa, ligand oldidan etta harfi ishlatiladi. Quyidagi kompleksni nomlaydigan bo'lsak, nitrazil etta siklopentadienil nikel deb nomlanadi. Ko'p yadroli kompleks birikmalarda markaziy atomlar bir-biri bilan ko'prik ligandlar orqali bog'lansa, mu harfi bilan belgilanib, ikki tomoniga chiziqcha qo'yiladi. Quyidagi kompleksni nomlaydigan bo'lsak, demak 8 ta ammiakimiz bor. Demak 8 ta ammiak, okta ammin, mu amido, mu gidrokso, xrom 3 nitrat deb nomlanadi. Sizlar uchun mustaqil o'zlashtirish uchun topshiriqlar berildi. Buni o'zingiz mustaqil tarzda nomlaysizlar. Shuning bilan ma'ruzamiz, bugunga ko'rsatilgan ma'ruzamiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.